Lutchi unaqa Novostroykadan dom olmagan ham yaxshi-da, odam quloq tinch bo'ladi. Bugun sizlar bilan Novostroyka o'tganda nimalarga e'tibor berish kerak, qanaqa afzalliklari bo'lishi kerakligi haqida va bundan tashqari Hamkor Residence loyihasi haqida ham gaplashib o'tamiz. Jalol aka, ma'lumot berib o'tsangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Birinchi bo'lib Novostroyka olinayotganda ko'pchilik e'tibor bermaydigan jihat bor, ya'ni bloki kam bo'lishi kerak. Qancha qurilayotgan loyihada bloklar soni ko'p bo'lsa, shuncha ko'p xonadon bo'ladi. Qancha ko'p xonadon bo'lsa, bu loyiha o'ziga shunchalik ko'p avtoturargohni talab qiladi. Avtoturargohni qilib berish hozirgi kunda juda ham katta muammoga aylanib qolgan. Endi loyihamizda, ya'ni Hamkor Residence loyihasi umumiy 4 ta blokdan iborat avtorskiy loyiha hisoblanadi. Umumiy 238 ta xonadonni o'zining ichiga oladi va 238 ta ichki, tashqi avtoturargohlariga ega. Bu narsa bo'yicha biz ajoyib yechimlarni berganmiz. Ikkinchi bo'lish kerak bo'lgan narsa bu bolalar maydonchasi. Qurilayotgan loyihada, ya'ni o'sha Novostroykada bolalar maydonchasi joriy qilingan bo'lishi kerak. Xususan, loyihamizda bolalar maydonchasi 16 metr tepada, ya'ni 4-qavatda tom qismi, 5-qavatda pol qismida eksklyuziv bolalar maydonchasi joylashgan bo'ladi. Uchinchi bo'lish kerak bo'lgan jihati bu bitta qavatda imkoniyati darajasida kam xonadon egalari bo'lishi kerak. Nimaga bunaqa deb aytayman? Hozirgi paytda men shunaqangi loyihalarni bilaman. Bitta qavatda 10 ta, 14 ta, 18 talab xonadonlarni qilishyapti. Endi tasavvur qiling, bitta qavatda 18 ta xonadon egalari bo'lsa, har bitta xonadondan ikkitadan bola chiqqan taqdirda ham 36 ta bo'ladigan. Unaqa joyda juda ham bir shovqinli yuzaga kelib qoladi. Endi o'zimizning loyihamizga to'xtaladigan bo'lsak, bizning qurilayotgan loyihada bitta qavatda bor yo'g'i 4 tadan 6 tagacha xonadon egalari bo'ladi. Xo'p, 4-chi bo'lish kerak bo'lgan jihati bu himoya tizimi. Juda ko'p qurilayotgan Novostroykalarga hozir e'tibor beriladigan bo'lsa, himoya tizimiga deyarli e'tibor berilmayapti. O'zi erkak kishi masalan ko'chaga ishga chiqib ketayotgan paytda birinchi o'ylaydigan narsasi oilasini xavfsiz bo'lish. Oila xavfsiz bo'lgandan keyin odamni o'sha xotirjamligi bo'ladi. Xotirjamlik birinchi bo'lib oiladan boshlanadi. Endi o'zimizning loyihaga to'xtaladigan bo'lsak, loyihamizda 4 bosqichli himoya tizimi shakllantirilgan. Asosiy kirish eshigi podyezdga kirishdan boshlab toki o'sha xonadonga yetib borguniga qadar 4 bosqichli himoya tizimidan o'tilishi kerak bo'ladi. Adashmasam, Jalol aka, xuddi shunaqa himoya tizimi Neston bilan piramidda ham qo'yilgan edi. Nestonda ham piramidda ham aytganingizdek, xuddi shunaqa tizim yo'lga qo'yilgan. Ya'ni liftlarni chaqirayotganingizda maxsus plastik karta yordamida chaqirib, o'zini qavatigacha olib chiqib oladigan tizim joriy qilinadi. 5-chi e'tibor berish kerak bo'lgan narsa bu zilzila bardoshlik. Respublikamiz seysmik jihatdan faol nuqtada joylashgan. Shuni inobatga olgan holatda tanlanayotgan loyihani imkon qadar qurilish materiallaridan ayolmagan joydan imkon qadar mustahkamroq joydan loyihani tanlash kerak. Qurilayotgan Hamkor Residence loyihamiz respublikadagi sanoqli bo'lgan 9 balli seysmologiyaga javob beriladigan loyiha qilib qurilyapti. Juda ham mustahkam deb ayta olaman bemalol. Jalol aka, men hozir ham savol qiziqtiryapti. Hozir respublikamizda qurilayotgan yangi Novostroykalarda hammasi bilishimcha elektrlashgan, yoki to'klashgan. Hamkor Residence loyihasida isitish tizimi o'zi qanaqa aka? To'klashganmi yoki gazlashganmi? Juda ham o'rinli savol berdingiz. Ya'ni 2025-yil yanvar oyidan boshlab qaror chiqqan. Ya'ni bundan buyog'iga quriladigan Novostroykalarda, ya'ni domlarda isitish tizimi elektrlashgan bo'ladi. O'zi ayni paytda gazlashgan loyihalarni topish juda ham defitsit. Bizani Hamkor Residence loyihamizda bo'lsa, gaz tizimiga yechim berilgan. Ya'ni loyiha to'liq gaz orqali isitiladi. O'zi hozir aytgan afzalliklar bo'lmasa, Lutchi unaqa Novostroykadan dom olmagan ham yaxshi-da, odam quloq tinch bo'ladi.